Assalomu alaykum. Xo'p, bu galgi darsimda avtomobil yo'nash bo'ladi. Xo'p, uni videosini olish va uni montaj qilishni ko'rsatib o'taman ikki tomondan ham. Xo'p, bizning umumiy videomiz olingan video va montaj qilingan tayyor bo'lgan holatdagi video soni esa qisqaroq bo'ladi. Sababi bizning videomiz umumiy darsligimiz videosi daqiqasi ko'payib ketmasligi uchun sizlarga umumiy tez-tez kerakli bo'lgan joylarni tushuntirib ko'rsatib etib o'taman. Ey, montajlarni aniqtir qilib ko'rsatib o'taman. Ey, uni sonrasini o'zingizni kreativligingizga bog'langan holatda, o'z kreativlik ishlatilgan holatda u sonrasini ko'paytirsangiz bo'ladi. Asosiysi harakatlarni va montajlarni uni unga mos tushadigan muzikani topgan holatda uni bitlariga tushira olsangiz, ana o'sha holatda bizani videomiz juda chiroyli holatda kelib chiqadi. Video olayotgan jarayonni men ko'rsatib o'taman. Aynan avtomobilni qanaqa yo'nalishi, qanaqa rakurs bo'lishi, qanaqa kadrlar bo'lishi kerakligini, nimalar qilish kerakligini hammasini batafsil sizlarga tushuntirib o'taman. Xo'p, bunda boshladik. Xo'p, mana ko'rib turganingizda, bu yerda pastki qismda avtomobil turibdi, tepada vozuh ko'proq. Men atayin qilganman, shu holatda biz olishimiz kerak. Xo'p, endi men swipe qilgan holatda X-Space bilan sal o'ynayman. X-Space dan tushiraman yoki ko'paytiraman? -3 tushirdim. Endi video olish boshlayman. Zaps bosdim. Xo'p, sal uzoq olishim kerak ekan, bu yaqin bo'lib qoldi. Bu yerda davomman. Zaps bosdim. Xo'p, yana bitta qaytadan. Endi salon qismi, salon qismini ko'rsatib o'tamiz endi videoga olamiz to'g'ri. Xo'p, qarang, biz rul qismi, ichki salon qismini olaveramiz. Uni ham biz X-Space bilan ishlab ko'ramiz. Sal tumni yo'q ketgan bo'lsa, ozgincha yorqinlik ko'taramiz. Masalan, yorug'lik ko'p bo'ladigan bo'lsa, X-Space dan sal tushirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yana bitta olamiz. Bizda ekran zaps bor. Ey, mana orqa tomondan endi videoga olaman. Orqa tomon ko'rib turganingizdek, men balon qismini men burilgan tomondan olaman, nariga tomondan emas. Nariga tomondan olsam, oldi balon xunuk chiqadi. Bu tomondan olsam, balon men tarafga burilib turibdi, o'sha holatda chiroyli chiqadi, chiroyli kadr kelib chiqadi. Ey, bu holatda ham men xuddi old tomondan olganimdek tepaga vozuh ko'proq beraman. Xo'p. Zaps bosdim. Undan oldin X-Space dan ko'rib chiqamiz bitta. Uch turgani yaxshi. Zaps bosdim. E, harakat qilmayman. Chapdan o'ngga harakat qilmayman. O'zi ko'rayotganman. Bu yerda asosan shu holat bo'ladi. Chapda turaman, o'ngga harakat qilib tushaman. Hamma kadr shu holatda bo'ladi. Endi eshik ochilgan holatda olamiz. Eshikni ochib oldim. Men eshikdagi bor ko'rinishdagi mana dizaynlar bor edi. Misol uchun oq rang bor, qora rang bor, qizil rang aralashgan, qora ranglar ham bor. Xo'p, qo'shimcha bu yerda yana nimadir avtomobilda yana qulay jihatlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsalar ko'rinib ketadi. Hozir video o'tganimda o'sha X-Space, o'sha -3 turibdi. Yana bitta qarab ko'ramiz. Xo'p. 7 ga tushirdim. -7 ga tushirdim. Xo'p, endi sal yaqinroq turamiz. Shu holatda bitta video olamiz hozir. Zaps bosdim. Xo'p, endi ko'raveramiz natijani. Har doim video o'tganda, video bo'lganingizdan keyin natijani ko'rib oling. Undan keyin maksimal shu narsaga ham harakat qiling. Bitta kadr bilan cheklanib qolmasdan 2 ta 3 ta yaxshi kadr olib qo'ying. Chunki montaj qilayotganingizda ko'riladi, o'sha payt xotirjam bo'lasiz. Aynan o'sha montaj qilayotganingizda voy, men bitta mana qilsam bo'lar ekan degan narsa bo'lmasligi uchun ortiqcharoq kadr ko'p olib qo'yganingiz yaxshi. Xo'p, boya X-Space 7 ga -7 ga tushirganim, endi -3 qolaman, chunki ko'rib turganingiz bu yerda juda qorayib ketgan, qorayib ketgan bo'lishi kerak. Maksimum bitta rangni ushlashga harakat qilinglar. Har doim X-Space bilan o'ynayotganda e'tibor bilan qaratinglar. Chunki mana bizdan bu yo tomonimiz tumniroq, bu yo taraf ochiroq, chunki bu yo tarafda quyosh tushyapti bizaga. Bu yo tarafda quyosh yo'q. Xo'p, endi bu yerda biz mashinani old qismini yon tarafdan ko'rsatamiz va bu yerda men 2x olaman. O'rta qismga mashinani joylashtirganman.
خب یخشه یعنی بیت دارم اینده کرد چخمز من سال کرد میره یعنی هم یک رو حالت دارشم سکره بولد خب آلده قسم ده بزه بالونمز برولیان جایمز مشت دیکن خب سال زاره تورمم eshigimiz ochiq holatda turibdi. Logotip ko'rilgan, bu yerda faralar ko'ringan. Hozir o'ng tomonga o'tib ko'raman. Balon ko'rinsa yaxshi. Agar ko'rinmasa nechun hech nima qilmaydi. Ikkinchisida video olaman. Sekin o'ngga harakat qilaman. Chapdan o'ngga harakat qilaman. Zaps bosdim. Endi ko'ramiz. Sakrab ketyapti o'ri. Hop, endi kino effekt olib ko'raman orqa tomonni, orqa yon tomonni olib ko'raman. Kino effekt olaman. Prix olaman. Hop, bunda ham expansion minus 3 qilib olaman. Mana swipe qilganimda expansion tugmasi F harfi turibdi. F harfini 208 turibdi. 208 man 8 ga o'tkazib qo'ydim. 8 ga o'tkazib qo'ydim. Endi men zapsni bosaman. Bu yo tomonni, yo tomonni olib ko'raman videoni. Olib olaman. Zaps bosdim. To'g'ri, expansionni tushirishim kerak ekan. Minus 7 qoldim. Bo'l. Zaps bosdim. Harakat. Yana bitta. Bo'l. Endi kengi tomonni olib ko'ramiz. Endi bizda expansionni minus 7 turgan holatini minus 3 ga o'tkazib qo'yamiz, chunki bu yerda yorug'lik kam. Expansionni minus 3 qilib qo'ydim. Xo'p. Endi fokusni ham shunday berib qo'yaman, fokus berib qo'ydim, zaps bosdim. O'ngga harakat qilmayman. Xo'p, boshqa yerdan qilaman. Shu yerda o'ndasha olmadim. Zaps bosdim, o'ngga harakat qilmayman. Yana bitta olamiz. Bo'l. Hop, endi orqa tomonni olamiz. Orqa tomonda ko'rib turganingizdek bir qismiga uch burchak turgan holatda tushiriladi kadr. Expansion to'g'rilab olganman, zapsni bosaman. Holatimiz shunaqa, chapdan o'ng yuramiz. Yana bitta. Bir to'la tushuntirib o'tib ketaman. Men orqa farani ko'rayotgan bo'lsangiz, pirlayapti. Hozir men expansion yuqori ko'tarsam, bu yo'qolishi mumkin, lekin menga yorug'lik kerak emas hozir. Ikkinchi tomoni bizni pal tugmasini yoqqan holatda 25 fps qilsak, o'sha holatda ham yo'q bo'ladi. Lekin men ularga o'tkaza olmayman, chunki 25 fps da harakatim qaltiragan holatda yoki dano sekinlashgan holatda o'tadi. Unda bizda kadr yaxshi chiqmaydi. O'shaning uchun men 60 fps da pirlagan holatda og'rishga majburman. Boya 1x da old tomonda kadr oldim. Endi 2x da olaman. Bu har ehtimolga qarshi qo'shimcha kadr bo'ladi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mashinani o'rtaga joylashtirganman, pastki qismini joylashtirganman, tepada voziximiz ortiqcha kadrlar ko'proq to'g'ri. O'rtaga joylashtirib oldim. Mana balon qismi bizda hozir sal tushumli bo'lib ketib qoldi, lekin ko'rinish juda go'zal. Zaps bosdim, o'ng yuramiz. Yana bitta olamiz. Zaps bosdim. Bo'l. Ko'rib chiqamiz. Xullas, men rul qismini olish uchun men bu yangi sidinani orqa tomonga suraman, tushiraman. Chunki men bu yoqdan rul tarafga olishim kerak hozir. Sidinani yotqizib oldim. Orqa suraman. Bo'l. Chap tomonga o'tib, endi rulni olishimiz kerak bo'ladi. Boya o'ng tomondan orqa tomondan oldik. Endi rulni old tomondan olamiz. Chap tarafdan. Xo'p, zaps bosdim. O'ngga qarab harakat qilaman. Yana bitta olamiz. Zaps bosdim. Videoni tugallashimiz uchun 05x da общий holatda o'sha atmosfera o'sha quyosh ham botyapti, o'sha holatda olishimiz kerak bo'ladi. Men shu bilan tugatmoqchiman.
zaps bosdim, past qismga o'tib ketdim. Salon qismi olinyapti, hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda 2x bo'ldi i x space minus 3. Zaps yoqdim. Bu yerda xuddi shu holat, chapdan o'ng yuraman. Boshlamiz, syomkasi tugatdi. Endi bu yerga montajni qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, montajni endi studiyada davom ettiramiz. Syomkamiz tugatdi. Endi montajni boshlaymiz. Xo'p, men boshlang'ich qismini ko'rsatib o'taman. Undan keyin sal tezlashtirib olishimiz mumkin. Chunki boshdan oxirini detalni hammasini ko'rsatadigan bo'lsam, bu darsimiz 1 soat o'tib ketishi mumkin. I bu montajimizni CapCut'da qilamiz. CapCut'ga kirdim, plus tugmasini bosdim. Endi o'zimiz kerakli bo'lgan kadrlarni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Birma-bir endi tanlab olamiz o'zimiz kerakli kadrlar. Xo'p, 1 tanladim. Xo'p, 2 salon qismiga o'tiribdi, 1 old tomonda, 2 salon qismiga o'tirgan. Men buni ko'p chiqaylayman. Buni ko'ramiz. Orqa tomoni. Xo'p, bu old tomoni, yo'q, bu yerda sakrash ko'p. Bu qismi buni qo'shamiz. Bu qismni ham ko'raylikcha. Bu qism ham chiroyli. Old qism. Buni ham qo'shamiz. Bu tomon. Xo'p. Yaxshi. Buni qo'shamiz, eshik tomoni, orqa qismi. Hozircha o'zimiz kerakli bo'lganlarini qo'shib olamiz, qo'shimchalarini. O'sha muzikamizga mabodani kadrli kerak bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha o'shaga moslashtirib olamiz. Xo'p, menda tayyor muzikam bor, tanlab qo'yganman. Xo'p, o'z muzika tanlayotganda ham mana mana shu ko'rsatilgan 3ta yo'nalish bor. Mana o'sha yo'nalish bo'yicha musiqa qidirasiz. Ato trend yo'nalishida, masalan, uchun videolar qilmoqchi bo'lsangiz, uni TikTokdan yoki Instagramda reels ko'rilgan holatda, ana o'shani saqlab olib, ana o'shalarga moslashtirib qilishingiz kerak bo'ladi. Lekin asosiy atmosfera ko'rsatilgan yoki tadbirlarga moslashtirilgan musiqalar mana shu xuddi mana shu yozib ko'rsatilgan, aynan shularni kirib YouTube'dan izlaysiz. Uni Telegramga yuklab olgan holati, xullas YouTube'ga kirib poisk qilasiz, o'zingizga yoqqan tanlab olasiz, uni kopiya qilib Telegramga o'tkazib, uni yuklab olishingiz kerak bo'ladi. O'sha holatda siz masalan shunaqa musiqa ishlatsangiz bo'ladi. Men hozir ishlatayotgan musiqa bu Instagramda yoki Instagram Reels'da yoki TikTokda kuzatilayotgan holatda shu yuklab olaman, o'zim saqlab qo'yaman. O'shalarni ketma-ket musiqalarimga joylashtirib qo'yib ketaman. Bu topilgan muzika ham xuddi shunaqa. Asosan trendni o'ynalash, bu yerda shu ko'rilgan holatda saqlab qo'yilgan muzika bo'ladi. Xo'p, muzika ham qo'shib oldim. Men ko'rib turganingizdek, men muzika bo'limi bor edi, shunga kirdim. Kirganimdan keyin fayl joyiga o'tib, mana muzika turibdi. Plus tugmasini bosganimdan keyin men qo'shildim muzika. Endi muzikani ustiga bosib, unga bit berib chiqishim kerak bo'ladi. Shu bitga moslab, men keyin kadrlarimni qirqib chiqaman. Muzikani ustiga bosganda ko'rgan bo'lsangiz, pastki qismda har xil tugmalar ochildi. Mana tursanglar, mana bit degan tugma turibdi mana. Kakani bayrochiga o'xshagan. Shuni ustiga bosaman. Endi muzikani eshitaman. Balandroq qo'yamiz. Mana, hop. Sizga 13-chi bit deganimda bu yerda ana basli o'zining tempi bo'ladi. Ana o'sha yuqorilashgan payt bizni o'sha yerga to'chga qo'yib chiqishimiz kerak. O'sha to'chga qo'yilganda bizning kadrlarimizni aynan o'sha joyda tugatib, keyin kadrimiz boshlashimiz uchun. Xo'p. Mana shu yerda birinchisi, ikkinchisi bu qismni sal yaqinlashtiroq. Men ko'rayotgan bo'lsanglar, qo'lim mana bu holatda qo'yma, yaqinlashyapti. Bu holatda qo'yma, sekin mundoq uzoqlashyapti. Men yaqinlashtiraman, xuddi shu holatda qilib yaqinlashtirib oldim. Chunki bitlar juda yaqin-yaqindi. O'shani bilib olishim uchun qatta borligi, o'sha bilgandan keyin o'sha yerga to'chib qo'yib ketaman.
Mana bu yerda bitta. Hop, eshit qilamiz. Hop, bu yerda. Hop, bitta eshitib chiqaylik. Hop, mana shu yerda bitta qurib yozdim. Shu yerda ham bor ekan. Hop, bitta eshitib chiqaylik. Bu qismga ham. Ham bu qismga. Bo'l. Hop, boshdan qo'yib, endi bitta eshitib chiqamiz. Eshitib bo'ldi shunda. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 bitta 12 ta 13 ta bit bo'lgan. Xo'p, bunga endi 13 ta kadrni moslab chiqishimiz kerak.
kadrlarni ketma-ket taxlab chiqdim. Effektdan ham berib chiqdim. Hozir qiyin ishni birma-bir aytib o'taman. Xo'p, kadrlarni qo'yib chiqqandan keyin ularga moslashtirib, o'sha kirib, skorslarini berib chiqdim. Bu aytib o'tganimdek. Stabilligini ham to'g'irlab chiqdim. Endi men orada har bittasiga mana shunaqa effektni berib chiqdim. Sey qilib har bittasi shu effektda ishtirok etgan va qo'shimcha sakrash effekti ishtirok etgani faqatgina birinchi kadrimda. Bu yerda animatsiya shaklida ishtirok etgan, ko'rib turganingizdek, mana sakrash qismi bo'ladi. Bitta mashina bor bo'ldi. Qo'ylarni bitta sekin o'sha ketma-ket o'sha effekt bilan keturgan. Xo'p, har bitta bitlarga moslab kadrlarni qo'yib, o'sha effektlarni berib chiqdim. Endi biza filtr o'sha rang berib chiqishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, pastki qismda mana filtr degan shu tarafga tugmamda aralashib ketgan. O'sha filtrga kiraman. Aynan mana shuning mos tushadigan filtr tanlab chiqishim kerak bo'ladi. Uchun birma-bir hammasini ko'rib chiqaman. Xo'p, endi bu yerda asosan men qizil rangi olib chiqib, chiroyli qilib ko'rsatib berishim kerak-da. Asosan qolgan rangga urg'u bermagan holatda ham. Qizil rang menga haqiqatdan bir xil ajralib ham turib, chiroyli ko'rinib berish kerak. Uchun men aynan o'shanga mos bo'lgan rangni tanlab olishim kerak hozir. Xo'p, birma-bir ko'rib chiqaman hozir. Filtrimiz topildi. O'ziga mos aytib o'tganimdek, asosan qizil rangni o'zi olib chiqib ko'rsatilgan, faqat qizil rangga urg'u berilgan bu filtrda. Endi uni biz qo'shimcha nastroyka qismidan ko'rib turganingizdek, bu yerda filtr kirgandagi filtrni o'zi alohida turibdi. Yonida yana bitta qo'shimcha nastroyka qismi bor. Nastroyka qismi kirib, mana yarqisi kiraman. Xo'p, yarqisini ko'rib chiqamiz. Ozgina tushunmaydiramiz. Ozgina ikki xilamiz, -2. Kontrasti. Buni -2 qilar ekanmiz. Nastroychini sal ko'paytiramiz hozir. Stationni sal ko'paytiramiz, 5 qilamiz. Xo'p, X-space-ni sal ko'paytiramiz, 4 qilamiz. Risk-ni qo'yamiz. Xo'p, bugun kirganimizda mana HSL turibdi. Bu yerda alohida har bitta rangi o'zimiz rangi nasoq qilsak bo'ladi. Masalan, menda hozir birinchisi qizil rang turibdi. Qizil rangi eng birinchisi mana tonga kiramiz. Tonga kirsa mana buttagi eng birinchi qismdagi rangi eng birinchi qismidagi ton qismi bor. Aynan bu yerda bizga qizil rangga, ya'ni moslashgan uyg'un bo'lgan pushti rangga yoki sarg'ish rangga o'tkazsak bo'ladi. Bizga boshqa rangga o'tkazish kerak yo'q, o'sha rangga o'zi qolishi kerak. Uni pastigisi nastashiy kiradigan bo'lsa, hozir mana shu to'g'ri. Nastashiy kiradigan bo'lsa, bu rangni to'qlashtirish va bu rangni ochlashtirish bor. O'sha bu rangni to'g'ri yo'q qilish, bu rangni kakani bo'rttirib ko'rsatib berish bo'ladi. Biz sal bo'rttiramiz. Eng pastga tushadigan bo'lsak, yarqis bor, shuna bor. Bu u yorug'likni kamaytirish va u yorug'likni ko'paytirish qanaqa rang bo'lishini qat'iy nazar. Hozir kiramiz. Kamaytiryapti, ko'paytiryapti. Bizaga hozircha ikkini o'zini ko'paytirib qo'shib qo'yardim. Xo'p, endi mana shu rangga o'tamiz. Bizga ko'ramiz, bu kerakmi yoki kerak emas. Bizga kerak emas bu rang. Mana qirq qo'yamiz, minus sariq, sariq ko'ramiz endi. Sariq rangga boshqa bizga kerak emas. Yashil rangga kerak emas. Buni ham minusga tushirib qo'yamiz. Ko'k. Ko'k rang kerak emas, bizga och ko'k rang kerak emas. To'q ko'k rang kerak bizga. To'q ko'k rangga sal ko'paytirib qo'yamiz. 12 qilib qo'yamiz. Xo'p, bu rangga emas, sal qizg'ish, qanaqa rozi bilanmi shunaqa rang bizga kerak. Buni ham sal ko'paytirib qo'yamiz. Ko'paytirib qo'ydim. Bo'ldi, shu pastga tushamiz. Endi kenglariga o'tamiz. Xo'p. Bunda sal kamaytirishimiz kerak ekan. Ten. Xo'p, tenni ham ozgina qo'shimcha temperaturani xo'p, minus qilar ekanmiz. Tun. Tun o'sha holatda bo'l. Всё. Готов. Endi ko'ramiz, do'posti ko'ramiz. Mana bu tayyorlagan holatimiz va bu oldingi qismi. Ko'rayotgan bo'lsa, sizlarga
hozir bu oldingi o'sha video olinayotgan holatdagi rang и mana hozir biz ruchnoy filtr berganimizdagi rang. Endi buni cho'zib oxirigacha olib borib qo'yamiz. To'g'ri, hamma kadrimizga bu rang ishtirok etsin, eng oxirigacha surib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, mana endi bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Bitta ko'raylik, qani full ekranni. Azgincha qochishlar bor, bu ilovani o'zida bo'ladi. Chunki bu yerda kadrlarimizni gigabayt yoki megabayt katta bo'lib ketadigan bo'lsa, ko'proq nagruzka uchadigan bo'lsa, qochishni boshlaydi. O'zi bu CapCut ilovasida shunday menda proyektlar ko'p, juda ko'p nagruzka tushib ketganiga o'shani uncha yaxshi ko'rmayapti. Endi bu videomizni saqlashimiz kerak, yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Men tepa qismini ko'rib turgan bo'lsangiz, 1080p turibdi, uni ustiga bosamiz. Bu o'zini holatida turadi 1080p. Undan keyingisi bu yerda men ko'rib turgan 24 25 30 50 60 turibdi. Buni 60 fps qilib qo'yamiz. Bitrate turibdi. Bitrate bu o'rtada turgan yaxshi, chunki ko'p bo'lsa prosta ortiqcha megabayt bo'lib ketadi. Bizda o'rtada turgan yaxshi. Mana bu yerda HDR turibdi. HDR o'chuq holatda turishi kerak. Bo'ldi. Masalan, endi saqlash tugmasini o'sha eksport qilishni boshlaymiz. Video saqlab oldi. Endi gotov tugmasini bosamiz. Endi biz ko'rib chiqamiz o'sha tayyor bo'lgan videomizni. Xo'p, pastki qismga tushib, ko'rishimiz kerak. Xo'p, mana ko'ramiz. Bu darsimiz ham tugadi. Xo'p, vazifa xuddi shu yo'nalishda siz ham video olib xuddi shu ketma-ketlik bo'yicha aynan shu muzika yoki boshqa muzikaga bitlarni moslashtirib qilsangiz bo'ladi. Buni sinab ko'ring, haqiqatda qo'llab ko'ring. Ana o'shanda bilasiz aynan nima qilishlik kerakligi va nima qilmaslik kerakligini. Vazifalarni takrorlab qilib ko'rsangiz, o'zingizni ustingizda ishlaydigan bo'lsangiz, ana o'shanda bu ko'nikmani olib, bu bo'yicha sizga tushuncha ega bo'ladi va hosil bo'ladi. O'shaning uchun men sizdan so'rab qolardim. Aynan shunga o'xshagan bu shart emas, qanaqa qilib misol uchun nimaki bo'lishi kerak bo'lsa, uyda oddiy mashina bo'lsa ham o'sha holat takrorlab ko'rish. Chunki bizda ham misol uchun boshida bunaqa zo'r mashinaga tars aytaman, "Men ol, qilib ber" degan narsa bo'lmaydi. Biz ham mana shu kichkina mashinadan boshlab bemalol misol uchun ertaga qanaqa inomarka bo'lsa, bizga bemalol ishonib topshira oladi-da. Chunki biz o'sha narsani eplay olamiz. O'shaning uchun siz boshida mana shu oddiyroq mashinada boshlab o'sha syomkalarni qilib ko'rsangiz, xato kamchiliklarini qayerda nima qilish kerakligini bilib olsangiz, ertaga qanaqa kattaroq mashina inomarka kelganda syomka qilganingizda sizda hech qanaqa kamchilik, xatolar bo'lmaydi. Xatolar siz ishlab, idealni to'shda qayerda nima olish kerakligini bilib olasiz. O'shaning uchun boshda xato qilasiz, bu bo'ladi, hammada bo'ladi va bo'lishi kerak bo'lgan narsa. O'shaning uchun oddiyroq mashinada ko'rgan holatda shu vazifani bajaring. Uni yuboring, uni ko'rib chiqamiz. Feedbackini aytib chiqamiz. Bugun darsimiz tugadi. Charchamaydi. Sog' omon bo'linglar.